assalomu alaykum aziz yurtdoshlar uyingizga tinchlik bo'lsin tirik so'zlar nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan iymon haqida insonning ruhiy o'sishi haqida suhbat qilmoqchiman bu juda muhim mavzu bo'lib xudoga ishongan iso masihga iymon keltirib yashaydigan har bir inson uchun ahamiyatlidir mavzuni yoritish uchun shaxsiy hayotimdan ko'p misollar keltirib ruhiy hayotimdagi tajribalarimdan sizlarga hikoya qilishni rejalashtirganman bugungi ko'rsatuvimiz jarayonida siz o'zingizni qay holatda ekanligingizni hayotingizda xuddi boshqa iymonlarning hayotida bo'lgani kabi narsalar bo'layotganini ko'rasiz hamda suhbatimiz sizga ruhiy hayotingizda oldinga siljishga ruhiy haqiqatlarni tushunishga va bel bog'lab xudo bilan yashashingizga yordam qilar deb umid qilaman ruhan o'sish deb nomlangan bu mavzuni avvalo bitta misol keltirish bilan boshlamoqchiman agar hamma narsa to'g'ri va soz ishlasa misol keltirajak narsamizni biroz keyin ekranda ko'ra olasiz misol shunday odamlar ko'pincha xudoga ishonaman deb inonib yashab aslida esa o'z his tuyg'ulari bilan yashayotgan bo'ladi u o'z fikrlari va atrofdagi bo'lib o'tgan unga ta'sir qilib turgan narsalarning ta'sirida ega bo'lgan o'y fikrlari va qarashlari natijasida ma'lum bir ishonchga ega bo'lib yashaydilar shunga muvofiq ravishda qiladigan barcha ishlarini o'z ishonchiga va his tuyg'ulariga asoslanib qiladilar natijada nima bo'ladi insonning tuyg'ulari har doim bir xil bo'lmaydi o'zgarib turadi bir kun yaxshi bir kun yomon inson o'zini juda yaxshi his qiladi ertasi kuni unday bo'lmaydi shunday odamlar xudoga ishonib iymon keltirib yashasalar ham hayotida hech narsa o'zgarmaydi va ruhiy o'sish ko'rinmaydi iymon keltirgandan keyin yaxshi tomonga o'zgara olmaydilar oldingi o'zligini qoldirib iymon yo'lida qanday yangilanish kerakligini bilmaydilar chunki ular o'z ishonch va his tuyg'ularining atrofida aylanib turaveradilar ruhan yangilanish o'sish degan narsalar ularda kuzatilmaydi oldinga hech harakat qilmaydilar unda nima qilish kerak ruhan yashash degani nima o'zi iymonda yashash degan nimani bildiradi iymonda yashaydiganlar qanday yashaydilar ko'p savollarga javob topishimiz kerak masalan bitta poyezdni tasavvur qilaylik uning boshida parovoz ya'ni lokomotiv oldinga tortuvchi bor parovoz yoqilg'i yoqadi va orqasiga tirkalgan hamma vagonlarni yurgizadi va o'z kuchi bilan tortadi natijada poyezd bir nuqtadan boshqa bir nuqtaga harakat qiladi ertalab bir yerdan yura boshlasa kechqurun boshqa yerga borib to'xtaydi ko'zlangan maqsadiga yetadi eng boshda turgan o'sha ichida yoqilg'i yonayotgan katta kuchga ega bo'lgan parovoz orqadagi butun vagonlarni tortadi va yurgizadi agar parovoz o'rniga ichida yoqilg'i yonmaydigan va energiyasi yo'q vagonlardan bittasini qo'ysak u holda poyezd harakat qiladimi yo'q chunki kuchga ega bo'lgan parovoz orqada qolib uning o'rniga poyezni torta olmaydigan vagon qo'yilgan shuning uchun hech qanday harakat kuzatilmaydi xuddi shuningdek bizning hayotimizda hozir rasmda ko'rganimizdek oldinda harakat qiluvchi kuch bo'lishi kerak bu kuch ham bo'lsa xudoning so'zi xudoning haqiqati muqaddas kitobdir xudo bergan va'dalar uning so'zi uning amrlari iymonning asosidir bular iymonni oldinga tortib harakat qildiradigan kuch asosdir uning orqasidan bizning iymonimiz yuradi biz shu haqiqatlarga bel bog'laymiz shu haqiqatlarga iymon keltiramiz yashaymiz bu haqiqatlar bizni turgan joyimizdan oldinga ya'ni xudoga yaqinlashish uchun harakat qildiradi qiladigan ishlarimiz ham iymonimizga bog'liq bo'ladi bizning insoniy tuyg'ularimiz esa iymonimizdan keyin keladigan narsadir shularga rioya qilinganda sog'lom oldinga harakat qila oladigan ruhiy hayotga ega bo'lamiz agar o'sha oldindagi harakat qildiruvchi kuch o'rniga bizning his tuyg'ularimiz o'tib olsa unda hayotimiz iymonimizga emas oldingi o'ringa o'tkazib qo'ygan tuyg'ularimizga asoslanadi his tuyg'ularga asoslanib yashar ekanmiz ular bizni hech qayerga yetkazib bormaydi chunki insonning hislari o'zgarib turadi his tuyg'ular atrofda bo'lib o'tayotgan narsalarga insonning ichki kechinmalariga bog'liq holda har xil bo'lishi mumkin bugun quvonchli bo'lsa ertaga qayg'uli tushkun bo'ladi inson bir kun sog' bo'lsa bir kun xastalikka uchraydi bir kun kayfi chog' bo'lsa ertasiga aksincha bo'lishi mumkin har doim o'zgaruvchan tuyg'ularga asoslanib yashaydiganlar hech qachon iymon yo'lida o'sib ulg'aymaydilar hatto 20 yil iymonda yuribman desalar da, hali ham sut bilan oziqlanadigan qattiq ruhiy ozuqaga tishi o'tmaydigan yosh bola kabidirlar o'zlarini bola kabi tutadilar bu toifadagi insonlar hech qachon qattiq ruhiy ozuqa yeya oladigan komillik darajasiga erishmaydilar sababi ularning poydevori soxta ta'limotga asoslangan poydevorni xudoning so'zi ustiga emas o'z tuyg'ulari ustiga qurganlar Mavzuimizga oid bo'lgan rasmni ekranda ko'rganingizda aytmoqchi bo'lgan so'zlarim sizga yanada tushunarli bo'ladi e'tibor bering kundalik hayotdan shunday misol keltiray hayotda har biringiz shunday vaziyatni boshingizdan kechirgandirsiz xudoning irodasi va istaklari bir tomonda sizning fikrlaringiz va tuyg'ularingiz atrofdagi bo'layotgan narsalarga qarab turib qilgan qaroringiz boshqa tomonda doimo ikkalasi qarama qarshi turadi buni xato demoqchi emasman, chunki biz inson bo'lganimiz uchun bu kabi narsalardan qutula olmaymiz biz bu dunyoda yashaymiz his tuyg'ularimiz bilan yashaymiz atrofimizda bo'lib o'tadigan narsalar aytiladigan gaplar turli vaziyatlarga tushib qolganimizda ichimizda bo'lib o'tadigan kurashlar bizda ma'lum darajada his tuyg'ularni o'stiradi ammo tuyg'ularimiz o'zgaruvchandir tez tez o'zgarib turadi ularga ishonib bo'lmaydi chunki insonning fikrlash qobiliyati imkoniyatlari kuchi yetadigan doiralar imkoniyatlari hammasi cheklangandir biz kelajakni ko'ra olmaganimiz uchun faqat qisqagina yonimizda bo'ladigan narsalarni ko'ramiz kelajagimizni bilmaganimiz uchun tuyg'ularimiz bizni hamisha hafsalaga soladi tuyg'ular ta'sir katta bosim ostiga tushib qolamiz tashqi sharoitlar ta'siridan siqilib tashvishga botib qolganimizda bir narsaga qaror qilgan bo'lsak har doim xato bo'lib chiqadi shuning uchun ham iymon hayotimizda xudo bizga o'zining tirik so'zini tirik va'dalarini o'z muqaddas ruhini bizga behudaga bermadi Iymonimizning mustahkam asosi xudoning so'zidir xudoning so'ziga asoslanib yashasak hayotimizni kalom asosida qursak xudoning muqaddas ruhi bizni yetaklashiga to'liq imkon bersak u holda bu aytilgan narsalar bizni to'g'ri yo'lga yetaklaydi so'zsiz bizni haqiqat yo'lidan g'alabali yo'ldan yuritadi agar his tuyg'ularimiz bilan yashasak doimo o'sha eski muammolarimiz atrofida aylanib yashayveramiz va butun umrimiz shu tarzda o'tib ketadi bular xudoning kalomida bitilgan inson har doim ikki narsa o'rtasida turadi bu ikki narsa nima o'zi xudo bular haqida nima deydi mening his tuyg'ularim nima deydi butun umrimiz davomida ana shu ikki narsa o'rtasida qolamiz qiyinchiliklar ichida qolganimda ishim bilan bog'liq oilam bilan yoki atrofimdagi insonlar bilan bog'liq bir qarorga kelishim kerak bo'lganida his tuyg'ularim menga nima deydi his tuyg'ularim bilan kelajakni ko'ra olmaganim uchun va hamma narsa mening ixtiyorimda bo'lmagani uchun nima qilishimni bilmayman nimani tanlashimni ham bilmayman nima qilsam ekan unday qilsam nima bo'ladi boshqacha yo'l tutsam nima bo'ladi o'z fikrlarimga suyanib chorasini topolmay qolaman chalkashib ketaman oxirida shunday xulosaga kelaman men hech narsa qila olmayman. o'ylaganimdek bo'lmayapti yuradigan yo'limni ham bilmayman qiladigan qarorimni ham tushunib anglamayman deyman his tuyg'ular insonni ana shunday ahvolga keltiradi tuyg'ularimga tayanib ish qilish yaxshilikka olib kelmaydi degan xulosaga kelaman xudoning so'zi esa o'sha boshi berk yo'lda turganimizda shunday deydi sulaymonning hikmatlari kitobi 3 bob 5-6 oyatlarda shunday yozilgan o'z aql idrokingga suyanma butun qalbing bilan egamizga ishon har ishingda egamizni e'tirof et shunda u yo'llaringni to'g'rilaydi. e'tibor bering aql idrokning aytgani bilan xudoning kalomi o'rtasidagi farqni ko'ryapsizmi agar men tuyg'ularimga asoslansam unda shu o'tirgan joyimda o'zimni aqlli sanab umidsizlikda chorasizlikda qolishim kerak chiqish yo'lini topolmagan inson ko'pincha sholga o'xshab qoladi bir ish qilishga qo'li sovigan quvonchini hayotga qiziqishlarini yo'qotgan tushkun bir ahvolda qoladi nima bizni tushkunlikka tushiradi o'z fikr xayollarimiz ichimizdan keladigan his tuyg'ularimiz bizni shunday holga olib keladi Sababi atrofdagi bo'layotgan narsalar ichki his tuyg'ularimiz va oldinda nimalar bo'ladi degan hafsala bizni siqib yuboradi vaziyatni o'zgartira olmaymiz biz uchun nima to'g'ri nima noto'g'ri ekanini bilmaymiz hatto to'g'ri deb qilgan harakatlarimiz va ishlarimiz boshqa katta muammolarga sabab bo'ladi ammo kalom aytadiki o'z aql idrokingga suyanma butun qalbing bilan egamizga ishon ya'ni rabbing aytgan so'zlarga bel bog'la har ishingda egamizni e'tirof et ya'ni barcha ishlaringni rabbimiz bilan qil shunda u yo'llaringni to'g'rilab, o'zi to'g'ri yo'lga yetaklaydi agar aytilganidek qilishni eplay olsak boshqasi juda oson kechadi aksincha agar eplaolmasak o'z yukimiz o'z ustimizda qolib muammolar tugamay uning ostida yuraveramiz vaqt o'tar ammo bizning hayotimiz hech o'zgarmas inson his tuyg'ulari borasida gap yuritganimizda shunday haqiqatlarga to'xtalib o'tishimiz zarur bo'ladi shunday odamlar borki ularni xudo so'ziga asoslangan hayotga yo'naltirishni juda ham istardim afsuski inson qandaydir sabablarga ko'ra o'z his tuyg'ulariga bog'lanib qoladi masalan ibodat qilaman ibodatlarimga javob ololmayman bu holda his tuyg'ularim meni qay ahvolga soladi kayfiyatim bo'lmaydi oxirida esa xudo meni sevmaydi degan xulosaga keladi xudo qilgan ibodatlarimga javob bermadi u meni eshitmaydi e'tibor bermaydi va shunga o'xshash savollar beraveradi natijada o'zining o'y fikrlariga yengilib tushkunlikda ruhan cho'kib yashaydi iymon keltirgan odam sabrli bo'lishi lozim bugun ibodatingizga javob olmasangiz ertaga xudo meni eshitmaydi sevmaydi deb tushkunlikka tushish to'g'ri emas-ku. Iymon qahramonlariga qarang ibrohim payg'ambarga muso payg'ambarga va boshqa payg'ambarlarning hayotiga nazar soling ular necha yillab xudo va'da qilgan narsalarini kutdilar ular iymon bilan kutdilar va oxirida g'alaba bilan o'sha va'dalarni qo'lga kiritdilar xudo ularni muammolaridan zafar bilan chiqardi bizchi xudo qilgan va'dalariga suyanmaymiz xudoning <houda> so'zini o'qimaymiz uning irodasini bilmaymiz mening hozirgi boshdan kechirayotganlarimga xudo qanday qaraydi bu vaziyatga uning irodasi qanaqa demay o'z aql idrokimizga suyanib bilganimizcha ish qilamiz keyin esa tushkunlikka tushamiz bunday qilish noto'g'ri u holda oldinga yurish o'sish bo'lmaydi iso masihga iymon keltirganimga 10 yil o'n besh yil bo'ldi deysiz ammo hanuz iymonda chaqaloqligingizcha qolgansiz shuning uchun xudoning kalomini o'qing uni o'rganing qiyin ahvolda bo'lsangiz chiqish yo'lini bilmasangiz egam mening vaziyatimga qanday javob berasan deb savol bering oilaviy munosabatlarda muammongiz bormi u haqida xudoning kalomi nima deydi ishsiz qoldingizmi xudoning so'zi sizga nima deydi muhtojlikda xastalikda qoldingizmi xudoning kalomi sizga nima deydi qaror qabul qilish oldida turibsizmi xudo kalomida siz uchun qanday donolik bor tushishingiz mumkin barcha vaziyatlarda xudo kalomi sizga aynan shu narsa haqida nima deyishini bilishga harakat qiling his tuyg'ularni bir chekkaga qo'yingu haqiqatga xudoning so'ziga asoslanib harakat qiling shunday qilsangiz hayotingiz o'zgaradi xudovand albatta sizni marhamatlaydi odam ba'zan ilojsiz qolib holdan toyadi bunday holga insonni aldovchi soxta his tuyg'ulari olib keladi shu kabi holati insonni shunday qattiq larzaga keltiradiki u endi charchadim to'ydim deydi hech narsa ko'ngildagidek bo'lmayapti Men yodadim. yaxshi tomonga o'zgarmayapti hamma narsa teskarisiga ketmoqda chorasiz qoldim juda charchadim boshqa hech narsa qila olmayman, deydi ana shunday chorasiz qolganlar ayrim hollarda joniga qasd ham qilishadi shayton ham ustiga ustak joniga qas qilishga undaydi yovuz shayton doimo insonga hech narsa o'zgarmaydi yaxshi bo'lmaydi endi aslo tuzalmaydi deb fikr berib jonidan to'yg'izadi shayton odamni shunday umidsizlikka ko'mib tashlaganidan keyin 10 yil 15 yillab ham bu muammolar ostdan chiqa olmaydigandek yolg'oniga ishontirganda inson bu dunyoda yashashning ma'nosini yo'qotadi joniga qas qilishni o'ylaydi ammo bunday o'ylaganlar qattiq yanglishadilar chorasiz narsa yo'q agar hayotda o'ta xorigan bo'lsangiz ham o'sha og'ir vaziyatingizga xudoning so'zi haqiqati nima deydi matto bayon etgan xushxabarning 11 bobida ya'ni 11-bobning 28-dan 30-gacha bo'lgan oyatlarida shunday so'zlar bitilgan ey og'ir yuk ostida qiynalib xorib tolgan hammalaringiz mening huzurimga keling men sizga orom beraman mening bo'yin bo'yinturg'imga o'zingizni qo'shing va mendan o'rganinglar chunki men beozor va sodda dilman. shunday qilib jonlaringiz taskin topar chunki men solgan bo'yin turuq yumshoq men bergan yuk yengildir Yen iso masih sizga xorg'in, chorasiz og'ir ahvoldaligingizni bilib shunday so'zlar bilan murojaat qilmoqda bu sizga aytilgan so'zlar ey og'ir yuk ostida qiynalib xorib tolgan hammalaringiz mening huzurimga keling men sizga orom beraman mening bo'yin bo'yinturug'imga o'zingizni qo'shing va mendan o'rganinglar chunki men beozor va sodda dilman. shunday qilib jonlaringiz taskin topar chunki men solgan bo'yin turuq yumshoq men bergan yuk yengildir mana agar chorasiz ekansiz o'z his tuyg'ularingizga asoslanib yashayman desangiz xohlaganingizcha o'sha joyingizda qolishni istasangiz qola olasiz agar tuyg'ularingizga emas haqiqatga asoslansangiz mana bu sizlar uchun chiqish yo'lidir kimdir sizni mening huzurimga keling deb chaqirmoqda uning ismi xudoning o'g'li iso masihdir ey og'ir yuk ostida qiynalib xorib tolganlar mening huzurimga keling men sizga orom beraman mening bo'yin turg'imga o'zingizni qo'shing va mendan o'rganinglar deydi iso men bergan yuk yengildir mening bo'yin turg'im yumshoqdir deydi yukingiz yengil bo'lishini istaysizmi g'am qayg'ular va og'riqlar sizni shunchalik bosib olgan bo'lsa bu yuklarning yelkangizdan tushishini istaysizmi unda keling hozirning o'zida yonimga kel yukingni yengil qilaman joningga huzur ato etaman deyayotgan iso masihning oldiga keling uning aytganlarini mahkam tuting o'z aql idrokingizga yoki boshqalarning siz haqingizda aytgan fikrlariga ham tayanib ish tutmang tuyg'ularingiz bugun ma'lum bir holatda bo'lsa ertaga xudo ularni o'zgartirishga qodir his tuyg'ularni o'z hayotingizni boshqaradigan asos qilib qo'ymang uning o'rniga xudoning so'zini uning siz uchun aytganlarini asos qiling agar kimdir meni yonimga kel og'ringni yengil qilaman yelkangdan yukingni olaman senga tinchlik xotirjamlik beraman mening bo'yin turug'imni taqib ol u yengildir deb chaqirsa albatta borishim kerak agar yashashni istasam aksincha yashashni istamasam unda o'sha xastaliklar muammolar tashvishlar meni bosib olib yo'q qilishi mumkin aziz yurtdoshim tanlash sizning qo'lingizda xudoning so'ziga va haqiqatiga bel bog'lab hayotga ega bo'lishni mag'lubiyatsiz yashashni istaysizmi yoki ya o'sha eski muammolar atrofida aylanib bir umr qolishni istaysizmi tanlash sizniki bu tanlovni hozir qila olasiz rabbimiz iso masih sizga bu tanlovni qilishingizga yordam bersin xudoning kalomini har kuni o'qing uni hayotingizning negiziga aylantiring shunda qiyin vaziyatlarni yengib chiqasiz xudo sizni marhamatlasin